Assalomu alaykum, qadrdonlar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi, sog'lig'inglar yaxshimi? Biz yana har doimgidek o'sha Oltiariq sim сетка chiqarish zavodidamiz. Bu yerda mana еврозабор lar, tog' bo'lyapti, tog'. Birinchi qo'l. Birinchi bizda, keyin boshqalarda. Hop, bularimizni 2 metr, 180, 160, 120 bo'ylilari bor hozirda. Bo'yi shunaqa. Keyin simini qalinligi uchlikdan beshligacha bor. Uchlik, to'rtlik, beshlik, hammasidan bor, xudo xohlasa. Mana ko'rishinglar mumkin. Bo'yi 2 metr mana. 2 metr. Bu 120 ligi mana yotqizib tashlangan. Bu tomonda ko'rsatish mumkin. Bu 160. Bu заказ ga chiqarilgan, mana mayda teshikligi bu. Orasi 3 sm bo'ladi, ularniki 7 sm bo'ladi mana. Bu заказ ga chiqarilgan mana. Uzuni 3 metr. Bularni hammasini uzuni 2,5 metrdan, bu заказ ga chiqarilgani uchun 3 metr qilingan mana. Mana 120 lik bo'yi. Mana 160 lik mana ko'rinib turibdi. Bu 2 metrlik mana. Hop. Bizda keyin tikan simlar mana. Birinchi qo'l o'zimizda chiqadi bu ham. Endi bu simi ikki qavat bo'ladi, baquvvat bo'ladi. Ikki qator bo'ladi. Keyin tok simlar bor mana, tok sim. Ikkili, ikki yarimli, uchli simlar bor, xudo xohlasa. To'qima сетка larimiz. Ular 120 dan yog'i ketaveradi, 3-4 metrgacha chiqarib berishaveradi. Заказ ga qarab. Qushga, tovuqqa qafas yasaydigan, katta yasaydiganlar uchun mana alohida заказ ga chiqarilgan сетка larimiz bor. Bu краска langan variant, краска lanmagan varianti ham bor, uni ham ko'rsataman hozir. Hop. Mana to'qima сетка lar mana. Endi стяжка сетка larimiz. Стяжка сетка larimiz 10 ga 10, 15 ga 15, 20 ga 20 размер larda bor hozir. Bizda ularni simini qalinligi uchlikdan beshligacha bor. Uchlik, ikki yarimligi ham deylik, ikki yarim, 3, 4, beshlik размер da bor. 1 metrga 3 metr, 2 metrga 3 metrliklar bor. 3 kvadratli, 6 kvadratliklari bor. Xudo xohlasa mana. Bu 10 ga 10 размер i mana ko'rib tursa 2,5. Simini qalinligi 2,5. Bu 15 ga 15 to'rtligi mana. Hop, bular endi еврозабор da краска lanmagani, hali tayyor bo'lmagan. Bu краска ni sepib pechkaga tiqib turibmiz. G'isht сетка larimiz bor mana. Пеноблок, газоблок. Hop, shular orasiga qo'yiladi. 3 qatordan 6 qatorgacha bor hozir. 3 qatorli, 4 qatorli, 5 qatorli, 6 qatorlilari bor. Simining qalinligi o'sha 3likdan 5ligacha bor hozir. Mana bu 4 qatorli mana. 4 qatorli. Mana 3 qatorli bu. 3 qator 3li. 4ligi, bu 5ligi. Hey, ko'ryapsizmi? Birinchi qo'l zavod qo'lida mana. Ha, keyin стойка chiqaradigan akalarimiz uchun beton стойка. Стойка simlarimiz ham bor. Mana ko'rib turibsizlar, har xil ranglarda, sariq, archa rang, artel rang deydi. 3 xil ranglarimiz bor hozirda. Ko'rib turibsizlar mana. Hop. Mana bu qush сетка larimiz 2,5 ga 2,5 размер da, bo'yi 1,5 metr. Hozir qolganini ko'rsataman. Qush qafas yasaydigan akalarimiz uchun maxsus. Еврозабор lar, ana tog' bu yoq. Mana 3 xil rangda vashta ko'rib olaveringlar mana. Ularni qolgan размер larini ko'rsataman. Mana ko'rib turibsizlar, vrachga Avrorga o'zi chiqaradi mana. Qo'lingizni ko'tarib qo'ying. Yosh bola o'zi chiqaradi, birinchi qo'l mana. Apparatlar yurgizib o'tiribdi. Xo'p, mana 1 metr, 1,5 metr. Xo'p. 2,5 ga 2,5. 2,5 ga 5. Ha, 2,5 ga 5 размер da. 5 ga 5 размер larda ham bor mana. Ko'rib turibsizlar. Mana 1 metrliklar. To'qima setkalarimiz mana. Setkalarimiz. Mana Abdullajon setka chiqaradigan yana bitta sherigimiz. O, setkalarimiz mana 2 metrliklari ham bor mana bo'yi. Bo'yi 2 metr. 5 ga 5, 5 ga 2,5, 2,5 ga 2,5 размер larda bor mana tepada. To'liq to'qima setkalarimiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, kelaverasizlar, xudo xohlasa uyaltirib qo'ymaymiz. Video manfaatli bo'lgan bo'lsa, like, подписка bosish esdan chiqmasin. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar.